va ko'paytirishdan ko'ra osonroqdir siz bitta bo'lsa ham boy ahmoq odamni ko'rganmisiz yo'q har doim ikkinchi bosqich talabasi o'zini professordan ko'ra ko'proq narsani tushunadi deb de o'ylaydi serjant esa o'zini mayordan aqlli deb hisoblaydi de. ba'zida general bilan til topishish ko'chada turgan serjant bilan til topishishdan ko'ra osonroq kechadi chunki kichik odamlar har doim o'zining ahamiyatini tasdiqlashga harakat qiladilar shuning uchun ham siz oltin tuqum qo'yadigan tovog'ingizni yaratishingiz kerak o'rta hol yashash uchun sizga oyiga qancha pul kerakligini hisoblab ko'ring hatto daromadingiz ortib borsa ham siz xarajatlaringizni xuddi shu miqdorga moslab olishingiz kerak bo'ladi bir kuni mening mashg'ulotimga kamtargina bir ayol keldi u mening darslarimning barchasida qatnashdi u katta istak bilan yaxshi o'qidi men undan qancha daromad qilishini so'raganimda xotirjamgina o'n ming tenga deb javob berdi men hayron bo'ldim keyin qiziqib mening mashg'ulotlarimga qayerdan pul olayotganini so'radim u menga birinchi bosqichdayoq hayotini yaxshi tarafga o'zgartirish uchun nimadir qilish kerakligini tushunganini aytdi u kir yuvish mashinasini sotib olish uchun kredit olgandi lekin bu pullarni bilim olish uchun investitsiya qildi ya'ni o'ziga eng yaxshi investitsiya bu insonning o'ziga qilgan investitsiyasidir buni hech narsa bilan tenglashtirib bo'lmaydi hattoki o'zining bolasini bilimi uchun qilingan investitsiya bilan ham nima uchun ba'zi odamlarning o'z farzandlaridan ham hafsalasi pir bo'ladi chunki ular hamma narsadan voz kechgan yaxshi ovqatlanmagan yaxshi kiyinmagan hamma narsani shu farzandiga investitsiya qilgan farzand esa ulg'aygach nimani qoyil qilib qo'yibsiz menimcha hamma ota onalar ham qilgan ishni qildingiz deydi u ularning fidoyiligini qadrlamaydi va buni hamma ota onalarning qarzi deb hisoblaydi bunday gaplarni eshitgach ota onalarning hafsalalari pir bo'ladi bu dunyoda o'zingizga qilingan investitsiyaga hech narsa teng bo'lolmaydi bu dunyoda siz hech qachon afsuslanmaydigan ikkita asosiy narsa bor bu ibodat va o'zingizga bo'lgan hurmatdir sizdan bu narsalarni hech kim tortib ololmaydi ular doimo siz bilan qoladi men bir oyda ikki yuz dollarga yashaydigan odamlarni ko'rganman o'zingiz bir oy yashay oladigan miqdorni aniqlab ko'ring va o'zingizning moliyaviy rejangizni yaratib ko'ring ya'ni oltin tuqum qo'yadigan tovug'ingizni sizning avvalgi rejalaringizning hammasi xarajatga yo'naltirilgan siz hozir moliyaviy reja bilan xarajat rejasi nimada farq qilishini bilib olasiz moliyaviy xavfsizlik keling misol uchun bugungi kunda o'rtacha oila yashay oladigan o'rtacha son besh yuz dollarni olaylik buning o'rniga har qanday sonni olishingiz mumkin endi bu sonni oltiga ko'paytiring uch ming dollar bo'ladi olti soni oylarni anglatadi uch ming dollar esa oilaning xarajatlarini yarim yil davomida yopishi kerak bo'lgan miqdorni buning hammasi nimani anglatadi bu sizda shu miqdordagi pul bo'lsa o'zingizni xotirjam his qila olishingizni anglatadi sizda qo'rquv bo'lmaydi siz betashvish bo'lasiz siz nima sodir bo'lganda ham ishingizda qisqartirish yoki sog'ligingizda muammolar bo'lsa ham sizning oilangiz yarim yil davomida bugungiday yashay olishini bilib yashaysiz va siz bu muddat davomida oilangiz moliyaviy himoyalanganligini his qilasiz ba'zi odamlarda bunday pul miqdori allaqachon bor agar sizda yo'q bo'lsachi demak hech qanday kafe restoran aroq sigaret taksi haqida unuting dam olishingizni ham shu miqdordagi pulni to'plab olmaguningizcha ortga surib qo'ying hech qanday o'yin kulgu va qimmat atir upalar faqat oziq ovqat va zarur bo'lgan narsalar shu miqdordagi pulni to'plab olmaguningizcha o'yin kulgu qilishga haqqingiz yo'q endi bu pulni o'n ikki oyga ko'paytiramiz olti ming dollar bo'ladi kimdadir bunday pul bo'lsa bu yaxshi lekin qolganlar uchun yuqoridagi qoidalar va cheklovlar chunki yarim yillik zaxira qoniqarli emas bir yillik zaxira bilan sug'urtalanib olish yaxshiroqdir bu davr mobaynida siz o'zingizni qayta qurishingiz agar sizni ishdan bo'shatishsa boshqa ish topishingiz va o'zingizni qo'lga olishingiz mumkin bu moliyaviy xavfsizlik sizga misol qilib avtomobil yoki mulkni sug'urta qilish sohasini keltirishim mumkin statistik ma'lumotlarga ko'ra sug'urtalangan mashinalar bilan odatda hech narsa sodir bo'lmaydi sug'urtalashda ko'zda tutilgan barcha hodisalarning to'qson foizi sug'urta qilinmagan mashinalar bilan sodir bo'ladi buning sababini bilasizmi chunki siz mashina yoki boshqa mulkingizni sug'urta qilganingizda evaziga ishonch va ichki xotirjamlik olasiz moddiy farovonligingizni sug'urta qilsangiz beqaror kelajakdan qo'rqmaysiz misol uchun bir ayol yaqinda inflyatsiya boshlanishini eshitdi narxlar ko'tariladi hamma narsa qimmatlaydi va to'plagan pullariga kelajakda asqotib qolishi mumkin bo'lgan barcha narsalarni sotib oldi ularni uyiga olib borib berkitib qo'ydi ishdan uyga kelgach esa uyidagi hamma narsa o'g'irlanganligini ko'rdi u shokda edi nima uchun bu voqea aynan u bilan sodir bo'ldi chunki u bu noxushliklar oldidan o'zining ongida qo'rquvni his qildi qo'rquv bilan noxush hodisalarni o'ziga jalb qildi lekin sug'urtalangan odam xavotirlanmaydi va tashvishlanmaydi u shubha va negativ xayollardan ozod bo'ladi u o'zini yig'ib oladi sizga kerakli bo'lgan miqdor to'planganida uni bankka olib qo'ying unga hech qanday pul qo'shmang shunda siz aniq miqdorni bilasiz ungacha rejalashtirilgan miqdorni to'plashingiz zarurligiga o'zingizni ko'niktiring va xarajatlardan o'zingizni tiying bu oilangizning moliyaviy xavfsizligini ta'minlash uchun kerak agar sizning biznesingiz qiyinchiliklarga duch kelsa tabiiyki daromadingiz ham tushib ketadi lekin shunda ham siz o'zingizni xotirjam his qilasiz chunki bunday holda siz doim bankdagi hisobingizdan pul yechib olib oilangizni zarur bo'lgan narsalar bilan ta'minlashingiz mumkin bo'ladi va yodda tuting sizning biznesingizga bu pullarni hech qanday aloqasi yo'q bu pullar sizning oilaviy byudjetingizni tashkil qiladi bu pullar naqd bo'lishi kerak ularga tegmang nima bo'lganda ham ularni boshqa maqsadlar uchun ishlatmang agar shunda ham bu hisobingizdan nimagadir pul olishingizga to'g'ri kelib qolsa bu pullarni tezda joyiga qaytarishga harakat qiling qanday qilib investitsiya qilish kerak moliyaviy xavfsizlik 500 dollarni 6 ga ko'paytiramiz javobi 3000 dollar 500 dollar oylik daromad 6 oy 500 dollarni 12 ga ko'paytiramiz javobi 6000 dollar pullar bir xususiyatga ega keling parvardigorimiz muqaddas kitobda nima deganini eslaymiz kimga berilgan bo'lsa unda ko'payadi kimga berilmagan bo'lsa unda kamayadi bu qoida shu yerda ham ishlaydi siz tuzukroq pul to'plab olganingizdan keyin daromadingiz qanchalik tez o'sib borayotganini ko'rib hayron qolasiz sizga yangi takliflar va imkoniyatlar kela boshlaydi daromadingiz ko'tariladi chunki bu hayot qonuni kimga berilgan bo'lsa unda ko'payadi kimga berilmagan bo'lsa unda kamayadi moliyaviy xavfsizlik keling endi misol uchun besh yuz dollarni olaylik siz bir oy uchun yetarli bo'ladigan istagan soningizni olishingiz mumkin va uni bir yuz ellikka ko'paytiramiz bu qoida bodo shefer tomonidan shakllantirilgan esingizdami matematikada pifagor formulasi bor edi bu formula doimiy va hech qachon o'zgarmaydi xuddi shuningdek bodo shefer ham moliyaviy xavfsizlik uchun zarur bo'lgan sobit miqdorni hisoblash qoidasini shakllantirdi moliyaviy jihatdan erkin bo'lish moliyaviy xavfsizlikni ta'minlash uchun siz asta sekin 75 besh ming dollar to'plashingiz kerak bu miqdor bilan siz oilangizni moliyaviy xavfsizligini ta'minlaysiz agar siz ushbu summani har qanday bankka yiliga sakkiz miqdorida qo'ysangiz yiliga 6000 dollar olishingiz mumkin agar bu miqdor 12 ikki oyga bo'linsa siz 500 dollar oylik to'lovni olasiz bu shuni anglatadiki agar siz 75000 dollar to'plasangiz o'zingizni moliyaviy jihatdan xavfsiz saqlaysiz va siz hayotingizning oxirigacha ishlamasangiz ham har oyda bankda hisoblangan foizlarni olishingiz va odatdagidek yashashingiz mumkin e'tibor bering avvaliga siz olti ming dollar to'plab moliyaviy himoyalangan mulia bo'ldingiz va shundan keyingina yetmish besh ming dollarni to'plashni boshladingiz va endi hisobingizdagi shu summa bilangina siz moliyaviy xavfsizlandingiz chunki har oyi bankdan 500 dollardan olib ishlamay yashashingiz ham mumkin endi savolimga javob bering agar siz 5 yil oldin shu qoidalarni bilganingizda shu qoidalardan foydalanib moliyaviy himoyalangan bo'la olarmidingiz ha yoki yo'q ko'pchilik hattoki hayollarida ham o'ziga boy bo'lishga ruxsat bera olmaydi boy odamlar kabi o'ylay olmaydi shuning uchun men sizlarga pullarni qanday boshqarishni o'rgatyapman ularni qanday topishni emas chunki birinchi navbatda urug'larni ekish mumkin bo'lgan tuproqni tayyorlashingiz kerak axir urug'larni asfaltga tashlasangiz ular hech qachon o'sib chiqmaydi men bu qoidani birinchi marta eshitganimda agar men pullarimni tejab olib qo'ysam taxminan yigirma yildan keyin yetmish besh ming dollar to'play olaman ekan deb o'ylagan edim rostdan ham bu summani to'plash uchun menga shuncha muddat kerak bo'ladi deb o'ylagandim lekin men maqsad sari shiddat bilan ishlay boshlaganimda bir yarim oydan keyin moliyaviy himoyalangan insonga aylandim va bu meni hayratga soldi keyingi 8 oy ichida moliyaviy xavfsiz insonga aylandim buning qanday sodir bo'lganini o'zim ham tushunmas edim hamma narsa bunchalik tez amalga oshishini tasavvur ham qila olmagan bo'lardim ana o'shandagina quyidagi so'zlarning tushunchasiga ega bo'ldim siz qilishni boshlayvering yaratganning o'zi yordam beradi ishoning bu chindan ham shunday chunki yaratgan ijodiy muvaffaqiyatli va intiluvchan insonlarni yaxshi ko'radi ular uchun mo'jizalar yaratadi o'ziga ishonmagan hech narsaga qiziqish bildirmagan dangasalarni xushlamaydi kuchli shamol zaif o'simliklar va nozik kurtaklarni osonlik bilan sindirib yuboradi nimaiki to'xtab qolsa o'sishdan harakatdan to'xtaydi yashashdan to'xtaydi o'simliklar gullar hayvonlar va hatto ariq ham botqoqqa aylanadi va xuddi shunday siz biron nima qilishni boshlaganingizda yaratgan o'zi sizga yordam berishni boshlaydi agar sizning faoliyatingiz bitta odamga bo'lsa ham muvaffaqiyat qozonishda va uning turmush darajasini oshirishda yordam bersa taqdiringiz sizga yordam beradi boy odamlardan nimani evaziga boyiganini va bunga qanday erishganini so'rang ularning ko'pchiligi shunday javob beradi to'g'risini aytsam men buni tushuntirib berolmayman men shunchaki qilishni boshladim va hammasi o'zidan o'zi sodir bo'ldi yigirmanchi asrning yetmishinchi yillarida beshta talaba tomonidan tashkillantirilgan kompaniya paydo bo'ldi ular to'plandilar kelishdilar firmani tashkil qildilar lekin nimadan boshlashni bilmas edilar bir g'oyani oldiga surish uchun ikki yil vaqt ketdi ulardan biri mos keladigan logotipli futbolkani o'ylab topdi va kompaniyadagi hamma uni kiyishni boshladi va mana necha yildirki dunyo bo'ylab odamlar take and do yozuvli futbolka kiyib yuradilar ma'nosi ol vaqil siz bu kompaniyani bilasiz bu nike sport kiyimlari ishlab chiqaruvchi kompaniya besh yetti yil mobaynida ular ko'plab taniqli kompaniyalarni ortda qoldirdilar ularning muvaffaqiyatining siri oddiy xayoliga kelganini qildilar natijada sport kiyimlarini ishlab chiqaruvchi eng yirik va eng muvaffaqiyatli kompaniyalardan biri bo'ldi shuning uchun shubhalarni bartaraf qiling va boshlang muvaffaqiyat siz bilan bo'ladi va yoshim bir joyga borib qolgan boshlang'ich sarmoyam yo'q qog'ozbozliklar meni qiynab qo'yadi yoki oilaviy sharoitim to'g'ri kelmaydi deya ko'rmang harakatsizligingizni oqlaydigan bahonalar qidirmasligingiz kerak chunki bahonalar har doim topiladi lekin bu sizning hayotingizni o'zgartirmaydi qaror qabul qilib orzuingiz tomon harakat qilishni boshlash yaxshiroq emasmi bunga o'zingizni ishontirishga harakat qiling va harakat qilishni boshlang odamlar mening seminarlarimda qatnashib barcha qoidalarga amal qilib keyingi ikki oy ichida daromadlari yigirma ellik foizga ko'payganligi haqida menda misollar ko'p shuning uchun kitobda keltirilgan har bir narsani bir qator ma'lumot sifatida ko'rib chiqmang balki hayot tajribasi sifatida qabul qiling bu xaritada bo'lgani kabi maqsadingizga to'g'ridan to'g'ri yo'l topishga yordam beradi va noto'g'ri yo'llarga yurdirmaydi siz moliyaviy xavfsizlikka erishganingizdan keyin asosiy summadan kelayotgan foizlarga kun kechirishingiz mumkin lekin bu endi siz ishlamasligingiz kerak degani emas ko'tarilishingiz mumkin bo'lgan navbatdagi pog'ona bor qanday qilib investitsiya qilish kerak moliyaviy xavfsizlik 500 yuz dollarni bir yuz ellikka ko'paytiramiz yetmish besh ming dollar bo'ladi besh yuz dollar bu oylik daromad bir yuz ellik bu formula yetmish besh ming dollarning sakkiz foizi olti ming dollar bo'ladi olti ming dollarni o'n ikkiga bo'lsak besh dollar bo'ladi o'n bu oylar moliyaviy erkinlik nima de bolış, boruş, deb o'ylaysiz yaxshi yashashingiz uchun sizga qancha pul kerak bo'ladi istagan narsangizni sotib olish ba'zida kafe restoranga borish va tailandda dam olish uchun oyiga o'n ming dollar kerak bo'ladi deb taxmin qilaylik siz uchun bu katta summami siz o'zingizni xuddi bu summa sizda bordek his qilishingiz kerak o'zingizning bunday hayotga loyiq ekanligingizga ishonishingiz kerak o'zingizning qobiliyatlaringizga shubha qilmasligingiz kerak siz o'zimni bunday tutganimdan boy bo'lib qolmayman deyishingiz mumkin lekin men sizga agar o'zingizga ishonsangiz bo'lasiz shunday his tuyg'ularni yarating deyman keling endi o'n ming dollarni bir yuz ellikka ko'paytiramiz javobi bir yarim million dollar bo'ladi bu summa unchalik ham katta emas ishonavering agar sizning yaxshi kvartirangiz bo'lsa yoki merosga katta uy olgan bo'lsangiz demak siz allaqachon boysiz masalan to'qsoninchi yilning boshlarida ko'chmas mulk besh yetti ming dollar turgan mashinani sotib evaziga kvartira sotib olish mumkin bo'lgan hozirgi zamonda 2-3 ta katta kvartiralaringiz bo'lsa haqiqiy millioner hisoblanasiz hayot yaxshilandi katta pul topish uchun ko'p imkoniyatlar paydo bo'ldi boy bo'lish imkoniyati endi har bir insonda bor shuning uchun murakkab vaziyatlardan noqulayliklardan yuqori soliqlardan va jahon inqirozlaridan shikoyat qilmang esingizda bo'lsin hamma narsa o'zingizga bog'liq yuqorida aytilgan summani to'plaganingizdan keyin siz moliyaviy mustaqil insonga aylanasiz bu shuni anglatadiki siz bu pullarni 8% ostida bankka qo'yib yiliga 120 yuz ming dollar daromadga ega bo'lishingiz mumkin bu sonni 12 ikki oyga bo'ling oyiga sof 10 ming dollar daromad olasiz bu sizning kelajagingizdan qo'rqmaslikka imkon beradi siz pul uchun emas pul siz uchun ishlaydi ko'pchilik insonlar shunday yo'l tutadilar nimaga endi siz muvaffaqiyatli va boy jamiyatga qo'shilmaysiz siz muvaffaqiyatga erishasiz va siz boshqa odamga aylanasiz o'zingizni boy odamdek his qilasiz ha men boyman erkinman xotirjamman endi men pul haqida o'ylamayman endi menga osonroq deysiz siz bunday farovonlikka 5-7 yil ichida erishishingiz mumkin lekin faqat yuragingiz va ongingiz bir yo'nalishda harakat qilsa o'zingiz uchun sizni sevadigan yaqinlaringiz uchun kurashishga qaror qilsangiz bu haqiqatga aylanadi bu sodir bo'lganda esa siz xotirjamlik va ishonchni his qilasiz mana bunday hazil bor bir haydovchi boy mijozni uyiga olib kelib qo'ydi taksistdan qancha pul to'lash kerakligini so'raganida 100 dollar deb javob berdi mijoz shunchalik qimmatmi deb hayron bo'ldi taksist kecha uning o'g'lini olib kelib qo'yganini va uning o'g'li unga 200 dollar to'laganligini aytdi bunga javoban mijoz uning otasi millioner men esa yetimman deb javob berdi boylar pullarni nima ekanligini ularni qanday ishlab topilishligini va ularni qanday sarflashni biladilar olimlar tadqiqot o'tkazdilar ular to'rtta maymunni olib ularni qafasga qo'ydilar va bananlarni osib qo'ydilar maymunlar ovqatlanishni xohlaganlarida va bananlarni olish uchun sakrashni boshlaganlarida sovuq suv bosimi ustlariga quyildi bir muncha vaqt o'tgach ularda yana banan yeyish istagi paydo bo'ladi ular endi sakraganlarida ustlaridan yana suv to'kiladi va bu holat bir necha bor takrorlandi bunday holat takrorlanavergach maymunlar sakrashdan qo'rqib bananga shunchaki qarab o'tirardilar so'ngra qafasga yangi maymunni olib kelib qamab qo'yishdi maymunning hech narsadan xabari yo'q bananni ko'rdiyu uni olishga intildi uni to'xtatib qolish uchun hatto kaltaklashdi ham birozdan so'ng yana bir yangi maymunni olib kirishdi u ham bananni olishni istardi uni ham to'xtatib qolish uchun kaltaklashdi bu holat maymunlarning soni o'n ikkiga yetgunicha davom etdi so'ngra olimlar birinchi to'rtta maymunni o'zining tajribasidan kelib chiqqan holda suv haqida biladigan maymunlarni olib tashlashdi keyin esa yana to'rttasini ular birinchi to'rtlik tomonidan tarbiyalangan maymunlar edi faqat oxirgi bo'lib olib kelingan to'rtta maymunlarni qoldirdilar endi ular o'zlarini qanday tutishini bilish uchun ularga yangi maymunni qo'shdilar lekin bu holat qayta qayta takrorlanaverdi yangi kelgan maymunni bananga sakrashdan to'xtatib qolish uchun kaltaklayverishdi lekin endi tarbiyani o'z qo'liga suv haqida hech narsani bilmaydigan maymunlar olgandi lekin ularning miyasiga bananlarni tegmaslik kerak degan tushuncha qattiq o'rnashib qolgandi va hatto buni sababini o'zlari bilmagan holda boshqalarning ham bunday qilib ko'rishiga yo'l qo'ymardi bunga o'xshash stereotiplar bizning odamlar dunyosida ham mavjud siz biron nima qilmoqchi bo'lsangiz sizga albatta xalaqit berishadi chunki qoidasi shunday buning sababi atrofingizdagi odamlar bir joyda eshitgan salbiy ma'lumot bo'lishi mumkin yoki kimdir o'zining salbiy tajribasiga tayanadi sizni fikringizdan qaytarish uchun u yoki bu narsani yomonligini tushuntirish uchun ko'p yoqimsiz narsalarni aytadilar lekin siz o'zingizni qo'lga oling o'zingizga ishoning va ularga aldanib qolmang qanday qilib investitsiya qilish kerak o'n ming dollarni bir yuz ellikga ko'paytiramiz o'n besh million dollar bo'ladi o'n besh million dollarning sakkiz foizi bir yuz yigirma ming dollar bo'ladi bir yuz yigirma ming dollarni o'n ikkiga bo'lamiz o'n ming dollar bo'ladi o'n ming dollar bu oylik daromad o'n ikki bu oylar yon daftarchangizga yozib qo'ying siz oltin tuxum qo'yadigan tovug'ingizni yaratishingiz kerak oltin tuxum bu investitsiya qilingan puldan olingan foiz yoki daromaddir oilangizning moliyaviy xavfsizligini ta'minlash uchun siz odatda yil davomida yashash mumkin bo'lgan miqdorni to'plashingiz kerak misol uchun 500 dollar uni 12 ga ko'paytiring 6000 dollar bo'ladi agar sizda buncha pul bo'lmasa bu summani to'plab olguningizcha o'yin kulgi va oshiqcha xarajatlarni chetga surib qo'yishingizga to'g'ri keladi faqat zarur bo'lgan narsalarni xarid qilishingiz kerak bo'ladi moliyaviy xavfsizlikni ta'minlash uchun qadamma qadam yetmish besh ming dollar to'plashingiz kerak bo'ladi bu pulni istagan bankka sakkiz foiz ostida qo'ysangiz yiliga olti ming dollar olishingiz mumkin bo'ladi endi olti ming dollarni o'n ikki oyga bo'ling shunda sizga oyiga besh yuz dollar daromad kelib turadi moliyaviy mustaqillik uchun esa bir yarim million dollar to'plashingiz kerak bo'ladi bu pullarni sakkiz foiz ostida bankka qo'ysangiz yiliga bir yuz yigirma ming dollardan olib tursangiz bo'ladi bir yuz yigirma ming dollarni o'n ikkiga bo'ling shunda siz oyiga o'n ming dollar sof daromad olsangiz bo'ladi agar sizda bu pullar bo'lsa kelajagingiz uchun qo'rqmaysiz shunda pul siz uchun ishlaydi siz pul uchun ishlamaysiz siz qilishni boshlayvering yaratganning o'zi sizga yordam beradi ishoning bu rostdan ham shunday chunki yaratgan ijodiy intiluvchan muvaffaqiyatli insonlarni xush ko'radi ular uchun mo'jizalar yaratadi dangasa hech narsaga qiziqishi yo'q o'ziga ishonmaydigan odamlarni esa unchalik xushlamaydi investitsiya qoidalari endi qanday investitsiya qilish yaxshiroq ekani haqida biz tashqi axborot qurbonlarimiz ba'zan bu haqiqatga to'g'ri keladi ba'zan esa yo'q misol uchun yerning dumaloq ekanligini qayerdan bilasiz buni siz o'z ko'zingiz bilan ko'rmadingiz buni sizga kimdir aytgan sigaret chekish zararli ekanligi hammaga ma'lum bu ma'lumot chekish yoki chekmaslik qaroriga ta'sir o'tkazadi aynan ma'lumotlar qaror qabul qilishimiz uchun asos bo'ladi siz kresloga o'tirganingizda u to'rtta oyoqlari tufayli barqarordir uyga to'rt tarafdagi devor tayanch bo'ladi to'rt tayanch nuqtalarining eng yaxshi miqdori stolning bir oyog'ini olib tashlasangiz ham turaveradi lekin u barqarorligini yo'qotadi shuning uchun pulni ham to'rt yo'nalishda investitsiya qilish kerak agar siz tog'larda bo'lgan bo'lsangiz daryo barcha kichik oqimlarni o'z ichiga olayotganini ko'rgan bo'lsangiz kerak bu oqimlar tufayli u kichik sezilmaydigan daryodan bo'ronli tog' daryosiga aylanadi xuddi shu prinsip moliyaviy sohada ham amal qiladi faqat bitta daromad manbai bilan siz hech qachon boy bo'lmaysiz shuning uchun faqat bitta ish haqqi uchun ishlamang bir moliyaviy oqimga oqib tushadigan pul oqimlarini yaratish sizni boy va muvaffaqiyatli qiladi hatto oliy ma'lumot haqida diplomingiz bo'lsa ham bu hali boy bo'lasiz degani emas oylik maoshga ishlasangiz ham boy bo'lolmaysiz sovet davrida hamma oylik maoshga yashagan va bu oylik maosh ularning yashashi uchun va hatto qandaydir qismini sberkassaga olib qo'yish uchun ham yetgan boylik haqida u paytda hech kim o'ylamagan bozor iqtisodiyoti sharoitida hayotiylik va farovonlik tushunchasining yangi darajasiga o'tish kerak o'zingizni tushkunlik sukut inqiroz hodisalaridan himoya qilish uchun turli xil daromad manbalaridan iborat pul oqimini yaratishingiz kerak daryo bilan keltirilgan misol ham aynan shuni ko'rsatadi qanday qilib kichik moliyaviy ariqchalar katta farovonlik daryosiga aylanishi mumkinligini buning uchun siz pullarni to'g'ri boshqarishni o'rganishingiz kerak suv namunasi juda ibratli suvning xususiyatlari noyobdir u rangi doimiy shakli holatini o'zgartiradi suyuq qattiq gazsimon osongina har qanday idish shaklini oladi ko'p moddalarni erita oladi suv yumshoqligiga qaramay to'g'onlarni ko'priklarni uylarni yo'q qiladi va hatto toshlarni keskinlashtiradi shuning uchun u katta kuchga ega daryo qirg'oqlarida yashovchi o'simliklar va hayvonlarga hayot beradi boylik ham daryoga o'xshab o'z ichiga har xil oqimlarni olib hammaga farovonlik hadiya etishi kerak mirza karim norbekov shunday deydi qo'lingizdagi barmoqlarni musht qilib siqmang chunki kaftingizga qanchasi sig'sa shunchasi sizniki bo'ladi shu bilan birga barmoqlaringiz ozgina yoyilgan holatga kirish kerak barmoqlaringiz oralaridan to'kilib tushganlarining bir qismi ota onangizga bir qismi yaqinlaringizga va yana bir qismi muhtojlarga tegishi kerak kaftingizda qolgan qismini silkitib unga puflavorishingiz kerak shu qolgani sizniki bo'ladi shu qolgan qismi sizni boy qiladi chunki daryo ham yo'lida uchragan barcha o'simlik o'simliku jonzotlarga hayot hadya etadi pul pul bilan nima qilishni biladigan odamlarning qo'lida aylanadi investor va sherigingizning qiziqishlarini doimo inobatga oling ularning qiziqishlarini bilgan holda ularni qiziqtiradigan takliflarni shakllantirishingiz mumkin har doim birinchi navbatda investorlarning rejalari niyatlari muammolarini o'rganing sizning takliflaringiz ularning muammolarini hal qilsin keyin ular sizning taklifingizga rozilik bilan javob beradilar daromad manbalarini ko'paytirish uchun to'rt xil yo'nalish birinchisi naqd pul ikkinchisi aksiya va fondlar uchinchisi ko'chmas mulk va to'rtinchisi kompaniyaning bir qismi bo'lish investitsiyaning to'rtta yo'nalishi barqarorlik uchun to'rtta yo'nalishda investitsiya qilish kerak ularning har biri o'z maqsadlari va imkoniyatlariga ega birinchi yo'nalish bu siz bankda saqlayotgan naqd pul ularni tegmasligingiz boshqa maqsadlar uchun hisobdan yechmasligingiz kerak chunki ular sizning moliyaviy xavfsizligingizni ta'minlaydi shu bilan birga ular foizlar hisobiga ko'payib boraveradi ikkinchi yo'nalish bu aksiya va qimmatbaho qog'ozlar bu yo'nalishning hech qanday qiyin taraflari yo'q bir qarashda juda murakkab tushunarsiz ko'rinadi shunchaki bu yo'nalishni o'rganish kerak har bir narsani tushunishga harakat qilish kerak birjada aksiyalarni sotib olib ko'ring faqat boshlanishiga kichik miqdorda olganingiz yaxshiroq agar to'satdan aksiyalar narxi tushib ketsa buning qo'rqinchli joyi yo'q axir siz tajriba orttirasizku vaqt o'tishi bilan vaziyatni to'g'ri baholashni to'g'ri vaqtda sotib olish va sotishni ishonchli aksiyalarga investitsiya qilishni narx navo o'ynayotgan vaqtda pul topishni o'rganib olasiz bu ish bilan shug'ullanayotganlarning ajoyib qoidasi bor boshqalar aksiyani sotib olishdan qo'rqayotgan vaqtda ular aksiyani sotib oladilar hamma aksiyalar ko'tarilishidan umid qilayotgan vaqtda esa sotib yuboradilar uchinchi yo'nalish ko'chmas mulk u har doim narxda sotish oson doimiy daromad keltirishi mumkin ko'chmas mulk butun dunyoda sarmoyaning foydali investitsiyasi hisoblanadi agar siz uy yoki kvartira sotib olishga qaror qilgan bo'lsangiz uni muvaffaqiyatli insonlardan sotib oling agar siz soat yoki tufli sotib olsangiz ham yaxshi salonlardan sotib oling to'g'ri kelgan joydan emas axir odatda odamlar bozorda ancha arzonroq sotib olaman deydilar lekin hamma narsa uchun to'lash kerak salonda qimmatroqqa sotib olayotganingizda siz faqatgina pullaringizni berasiz agar bozorda sotib olsangiz siz vaqtingizni sarf qilasiz chunki uzoq vaqt qidirishga to'g'ri keladi pullarni ishlab qaytarib olsa bo'ladi lekin vaqtni qaytarib bo'lmaydi bizning tamoyillarimizning mohiyati ish kunining davomiyligini oshirmasdan ishda işte o'tkaziladigan soatlar sonini ko'paytirmasdan muvaffaqiyatli bo'lishdir shuning uchun barcha ta'lim vaqtni tejashga uni boshqarish va to'g'ri tasarruf etishga qaratilgan yana bir bor takrorlayman uch besh yil davomida yaxshiroq ishlab qolgan hayotingizni zavq bilan o'tkazishingiz yaxshiroqdir shuning uchun ko'chmas mulk sotib olayotganingizda muvaffaqiyatli odamlardan sotib oling nima uchun deb so'rashingiz mumkin chunki hatto uyning devorlari ham egalarining barcha salbiy energiyasini janjal asabiy buzilishlar yomon kayfiyat negativ his tuyg'ularni o'zlashtirib oladi ahmoqgarchiligingiz bilan pul tejab qolgandan ko'ra ko'proq pul sarflab muvaffaqiyatli insonlardan uy sotib olish yaxshiroqdir oilaviy baxt farzandlarning sog'ligi oiladagi uyg'unlik har qanday puldan qimmatroqdir pulni qaytarib olishingiz mumkin devorlar va hatto narsalar egalarining salbiy energiyasini shu jumladan muammolar va muvaffaqiyatsizliklarni to'plash qobiliyatiga ega uyingizda janjal bo'lmasligi uchun shu narsalarga ahamiyat berishingiz kerak pulni tejab arzonroq sotib olganingiz sizning hayotingizning boshqa tomonlariga yomon ta'sir ko'rsatishi mumkin agar sotish maqsadida ko'chmas mulk sotib olsangiz ham arzon xarid sizga siz xohlagan daromadni olib kelmasligi mumkin agar olib kelsa ham pul barmoqlar orasidan oqayotgan suv kabi ketadi umuman olganda yangi kvartira sotib olish yoki uyingizni noldan qurish yaxshiroqdir chunki siz bu uyga ijobiy his tuyg'ularingizni umidlaringizni va orzularingizni singdirasiz siz u yerda qanday yashashni xonalarni taqsimlashni mebellarni joylashtirishni kvartirangizning devorlarini ijobiy energiya bilan zaryadlashni tasavvur qilasiz shuning uchun uyni o'zingiz qurganingiz yoki ya yangi qurilgan uyni sotib olganingiz yaxshiroqdir to'rtinchi yo'nalish kompaniyaning bir qismi bo'lish patent mualliflik huquqi litsenziya sug'urta polislarini sotib olish istiqbolli korxonalarga to'g'ridan to'g'ri investitsiyalar kiritish buni o'z loyihalaringizda pulingizning ma'lum bir qismini investitsiya qilish orqali amalga oshirishingiz mumkin to'planish xususiyatiga ega va uzoq muddatlilarini sotib olganingiz yaxshiroqdir ular sizni o'zingizga bo'lgan ishonch va kelajak bilan ta'minlaydi bu yo'nalishlarning faqat bittasiga investitsiya qilish mumkin emas chunki har doim muayyan bir xavf bor to'rt yo'nalishga qilingan investitsiyagina sizga moliyaviy erkinlik va xavfsizlikni kafolatini bera oladi vazifa bir nechta odamlarni yig'ishga harakat qiling bu sizning do'stlaringiz tanishlaringiz hamkorlaringiz yoki biznes qilishni xohlovchilar bo'lishi mumkin ular bilan quyidagi o'yinni o'ynab ko'ring boshlanishiga pullarning o'rniga dollar yevro rubl tenge yoki so'mning oq ok, qora nusxalarini tayyorlab qo'ying ulardan pul o'rniga foydalanishingiz uchun imkoningiz bo'lsa haqiqiy pullar bilan ham o'ynasangiz bo'ladi keyin boshlovchi kimga pul kerak deb so'rasin birinchi bo'lib qo'l ko'targan odam hamma pullarni oladi bunga qaramay hamma pul olish uchun teng huquqqa ega shundan keyin qolgan ishtirokchilar o'zlarining g'oya va investitsiyalarini taklif qilishi kerak pullarga ega bo'lgan odam qanchalik haqligini va biznes loyihaning qanchalik foydali ekanini o'zi aniqlaydi va ishtirokchilar orasida pullarni taqsimlaydi asosiysi uning muammolarining yechimi bo'la oladigan g'oyani ilgari surish agar ishtirokchini pullaringiz bilan qiziqtira olsangiz investitsiyaning bir qismiga ega bo'lasiz barcha ega bo'lgan pullaringiz potensial investorlaringiz bo'ladi ana endi hamma o'zining xizmatlarini g'oyalarini balkim uni to'ldiruvchi biznes loyihalarni taklif qila oladi har bir ishtirokchining maqsadi investorlarni sizga pullarni berishga bo'lgan qiziqishini oshiradigan g'oyalarni ilgari surish ya'ni sizning g'oyangizga pullarini investitsiya qilishlari uchun oddiy misol bir ishtirokchi qurilish kompaniyasining direktori va u bir nechta ko'p qavatli uylardan iborat turar joy kompleksini qurmoqchi boshqa ishtirokchi uning qiziqishini hisobga olib unga bozor narxidan arzonroq g'isht taklif qiladi chunki uning g'isht zavodi bor yana boshqasi belgilangan vaqtga kafolatli sifatli beton yetkazib berishni taklif qiladi uchinchi ishtirokchi o'sha hududni tartibga solish haqida shartnoma tuzish taklifini beradi to'rtinchisi reklama kompaniyasining direktori bo'ladi va u boshlanish qismidayoq qo'shimcha daromadni o'ziga jalb qilish uchun qurilayotgan komplekslarning reklamasi bilan shug'ullanish istagini bildiradi agar taklif beruvchining hamkorlik haqidagi g'oyalari qoniqtirsa u pulning bir qismini investitsiya qiladi keyin eng ko'p miqdordagi pulga ega bo'lgan ishtirokchi o'zining rejalari g'oyalari loyihalari haqida aytib beradi qolgan ishtirokchilar esa yana uning qiziqishlarini inobatga olib u rad qilolmaydigan takliflarni berishi kerak o'yin davomida pullar qo'ldan qo'lga o'taveradi va siz muhim bir qoidani tushunasiz hamkoringizni qiziqishini inobatga olishni sizning taklifingiz uning muammosining yechimi bo'la olishi kerak shundagina siz investitsiyaga ega bo'la olasiz o'yindan so'ng xulosalaringizni yozing birinchisi har bir ishtirokchining pulga ega bo'lish imkoni bor edi lekin hamma ham bu imkoniyatdan foydalana olmadi ikkinchisi puli bor insonning atrofida har doim odamlar o'zining g'oyalari takliflari va loyihalari bilan girdikapalak bo'ladilar uchinchisi puli bor inson o'ziga bo'lgan ishonchga erishadi chunki ularni qayerga investitsiya qilishni endi u hal qiladi va hamma investitsiyaga muhtoj odamlar unga murojaat qiladilar to'rtinchisi ba'zida biz o'zimiz bilgan yoki bilmagan holda birovning orzusi ro'yobga chiqishiga xalaqit beramiz bunday qilish kerak emas beshinchisi insonlar kam hollardagina o'zlarini fikrlarini ravon va tushunarli qilib yetkazib bera oladilar va kam hollarda o'zlarining g'oyalarini ravshan shakllantirib bera oladilar bu narsalarni amalga oshirishni o'rganish zarur hayot maqsadlari butun umrga yetarli bo'ladigan maqsadga kichik maqsadlarni katta maqsadlar uchun qurbon qilgan holda hayotingizning ma'lum bir qismiga bir yilingizga oyga haftaga soatga hattoki minutiga atalgan maqsadingiz bo'lsin lev tolstoy ko'pchilik insonlar sakson to'qson yil yashasalar ham o'zlarining maqsadlarini bilmaydilar hayot bizga bir marotaba beriladi va biz uni zavq shavqqa to'ldirishimiz kerak biz uni ham ruhiy ham moddiy tarafdan chiroyli hamda boy o'tkazishimiz kerak har tong biz o'zimizning maqsadlarimiz haqida o'ylashimiz kerak bir kuni mening murabbiyim demobilizatsiya qilingan va endigina xizmat safaridan qaytgan askardan qanday xizmat qilgani haqida so'radi unga omad kulib boqqani va uni askarlar oshxonasiga ishga joylashtirishgani haqida aytdi yonida turgan odamlar uning javobini eshitgach ma'qullagancha rostdan ham uning omadi kelgani haqida shivirlardi o'sha onda men ham shunday fikrda edim lekin murabbiyim yodingda bo'lsin umr uni ikki yil kartoshka tozalab o'tkazish uchun juda qisqalik qiladi armiyada juda ko'p narsani o'rgansa bo'ladi foydali mahoratlarni egallash mumkin ba'zi kamchiliklardan qutulib chiniqish va yetuk insonga aylanish mumkin buncha ko'p vaqtni oshxonaga sarflash isrofgarchilik odamlar o'ziga osonroq bo'ladigan joyni qidirishi tabiiy hol lekin bu ularning zaifliklari uchun bahona hech qachon vaqtingizni keraksiz narsalarga ishlatib isrof qilmang yo'qsa eng kerakli lahzalarda orzuyingizni amalga oshirish uchun sizga bir necha soat yetmay qolishi mumkin balkim hatto minutlar maqsadlaringizni aniqlab oling va ular aniq yozilgan bo'lishi kerak lekin oldingizga global maqsadlarni qo'ymang chunki agar siz ularga ish haqi nuqtai nazaridan qarasangiz ularning amalga oshishi imkonsiz tuyulishi va hafsalangiz pir bo'lishi mumkin natijada o'zingizga bo'lgan ishonchni yo'qotib qo'yasiz va ularni amalga oshirish rejasini uzoq vaqtga olib qo'yasiz katta maqsadingizni kichik bo'laklarga bo'lib chiqing shunda bir kichik maqsaddan o'tib ikkinchisiga borish sekin asta eng asosiysiga yaqinlashib unga erishishingiz oson bo'ladi nima uchun ko'p odamlar o'z maqsadlariga erisha olmaydilar chunki ular ahamiyatini faqat katta maqsadlariga qaratadilar ha ular bunga loyiq lekin ular bunday bo'lishi mumkin emas deb o'ylaydilar shuning uchun mening to'rtta katta maqsadim bor demang sizning ongingiz katta va kichik maqsadni farqlolmaydi u faqat hajmiga urg'u beradi ongingiz million dollarlik qog'oz pulni ham faqat bitta kupyuradek qabul qiladi lekin yuz dollarlik qog'ozdan ikkita bo'lsa ongingizni hayajonlantiradi chunki u faqat hajmini anglaydi masalan bolalarga bu qimmat o'yinchoq desak tushunmaydi bolalar sonini yoki hajmini anglaydi o'yinchoq ko'pmi yoki kammi bolalar qimmat yoki arzon degan tushunchalarni tushunmaydi shuningdek sizning ongingizga ham tashqi ko'rinish idroki muhim u ko'p pul ko'rganda ta'sirlanadi aytaylik siz katta zavod ochishni xohlayapsiz ha bu global maqsad va siz zavod ochish uchun hatto nima qilish kerakligini ham bilmaysiz nimadan boshlashni bilmaysiz lekin agar biznes reja tutsangiz va unda sizning har bir qadamingiz yozilgan bo'lsa hamma hisob kitoblar qilingan xarajatlar hisoblangan bo'lsa muvozanat no paydo bo'ladi agar siz investorga kelib o'zingizning g'oyangizni aytib bersangiz u sizga jilmayib qaraydida shunga o'xshash ma'lumotlarni va harakatlarning aniq rejasi haqida so'raydi agar siz bankka o'zingizning global g'oyangiz bilan borib kredit so'rasangiz sizdan biznes reja talab qiladilar hech kim noaniq narsaga investitsiya qilishni xohlamaydi avval puxta biznes reja tuzishni o'rganing katta korxonalarda ish boshqaruvchi va rahbar bo'lishini bilasiz rahbar oldindan tayyorlab qo'yilgan qarorlarni imzolaydi u ko'pincha korxona boshqaruvini nozik tomonlarida qobiliyatli bo'la olmaydi ish boshqaruvchi esa yutuq va muammolarni aniq ravshan biladi va bunga oid savollarni yechimini tez topa oladi kadrlar bilan muomala qila oladi agar rahbarni ishdan bo'shatishsa unda ham ishini yo'qotish xavfi paydo bo'ladi agar ish boshqaruvchini ishdan bo'shatishsa u bundan ko'p tushkunlikka tushmaydi chunki u tezda boshqa ishga joylashib olishiga ishonadi axir dunyo iste'dodli va vakolatli insonlarga muhtoj agar siz professional bo'lsangiz va o'z ishingizni sevsangiz har qanday rahbar sizni o'z korxonasiga oladi va sizga ishonadi eng katta avtomobil korporatsiyalaridan biri bo'lgan ford korporatsiyasida uzoq vaqt ishlab keyin ishdan bo'shatilgan ish boshqaruvchi li yakoka bunga misol bo'la oladi u ford korporatsiyasidan ishdan bo'shatilganidan so'ng boshqa kraysler nomli amerika avto giganti uni ishga taklif qiladi bu yerda ham li o'zining noan'anaviy boshqaruv qobiliyatlari bilan krayslerni yangi pog'onaga ko'tara oladi ford yakokani ishdan bo'shatib faqat yutkazadi iste'dodli menejerini yo'qotadi yaxshi ish boshqaruvchi talabchan lekin adolatli bo'ladi u intizomni va rejadagi topshiriqlarni bajarilishini kuzatib boradi har bir ishchi uchun maqbul sharoit yaratadi barcha tuzilmalarning ishini muvofiqlashtiradi odamlar bilan qanday aloqa qilishni biladi va butun korxona ishini aniq tashkil qiladi agar siz yaxshi ota bo'lsangiz o'g'lingiz ham sizdan o'rnak oladi agar siz ish boshqaruvchi bo'lsangiz, u lekin hatto o'zingizni boshqara olmasangiz, sizga hech kim ishonmaydi ish boshqaruvchi har doim o'zidan boshlaydi agar siz o'g'lingizga yaxshi ota ekanligingizni aytsangiz u ustingizdan kulishi mumkin chunki u sizni kamchiliklaringizni biladi bolalar ota onalarini qilgan ishlarini ko'chirib qiladilar hatto kamchiliklarini ham agar yerda turib daryoga qarasangiz sizga suv burilishlarsiz va bukilishlarsiz tekis oqayotganday tuyulishi mumkin lekin agar samolyotdan turib qarasangiz daryo burilishlar bilan oqayotganini ko'rishingiz mumkin chunki u yo'lida uchragan to'siqlarni aylanib o'tadi inson ham maqsadi sari borarkan yo'lida uchragan to'siqlarni yengadi yoki aylanib o'tadi kerakli yo'nalishda harakatlanish uchun yo'lga to'siqlarni qo'yishingiz mumkin buni ish boshqaruvchi ham qilishi mumkin belgilangan maqsadlariga erishish uchun oqimni to'g'ri yo'nalishga yo'naltirish mumkin biz o'zimizga ham xuddi shunday munosabatdamiz hayollarimizni his tuyg'ularimizni sabablarimizni harakatlarimizni orzularimiz ro'yobga chiqishi uchun boshqaramiz natija buni qanday amalga oshirayotganimizga maqsadlarimizga qanday munosabatda bo'lishimizga bog'liq bizning o'zimizni boshqarish mahorati o'ylashimiz belgilashimiz va o'ylab qo'ygan ishlarni amalga oshirish salbiy his tuyg'ulardan tiyilishimiz bizning rejalarimizni qanchalik haqiqatga yaqinligini belgilaydi sokrat hech narsa qilmaydigan inson dangasa emas qodir bo'lganidan kamrog'ini qilgan inson dangasa degan nima deb o'ylaysiz qonun haqida ko'p narsani bilgan yaxshi yuristmi yoki kerakli vaqtda kerakli bo'lgan dalil isbotlarni topa oladiganimi eng dono inson bu ko'p narsa biladigan yoki kerakli vaqtda bilimidan foydalana oladiganmi farqi bormi shuning uchun har doim boshqaruvchi bo'lishga harakat qiling o'zingiz uchun nimadir qilayotganingizda yoki o'z ustingizda ishlayotganingizda buni mehr bilan qiling o'zingizga bo'lgan hurmat bilan qiling buni sizdan hayot talab qilayotgani yoki hatto hayot sizni majbur qilayotgani uchun emas agar qaysidir ishingiz o'xshamasa va sizga qat'iyatlik ehtiyotkorlik iroda sabr toqat yetishmayotgan bo'lsa o'zingizni ayblamang psixogenetik sifatida buning sababi sizning genlaringizda yashirayotgan bo'lishi mumkinligini aytishim mumkin lekin tashvishlanishga hojat yo'q buni to'g'irlash mumkin asosiysi siz o'zingizni ustingizda ishlashingiz kerak va kamchiliklardan xalos bo'lishga o'zingizni tayyorlashingiz kerak buning uchun o'zingizni yaxshi tarafga o'zgartira olishingizni anglashingiz va o'zingizni ustingizda ishlashingiz kerak istak hayollarni keltirib chiqaradi hayollar harakatlarni keltirib chiqaradi ba'zan odamlar men juda xohlagandim lekin amalga oshmadi deydi bu yolg'on agar siz xohlasangiz agar nimanidir rosayam xohlasangiz siz bunga erishasiz shubhalar insondagi eng yomon xislatlardan biri bu doimiy shubha gumon biron nima sotib olayotib savdogar aldab qo'ysa chi deb shubha qilsangiz natijada shunday bo'ladi ham biz o'zimizning ishonchsizligimiz bilan kelajakni shakllantiramiz balkim boshqa xaridor bilan bu sotuvchi o'zini adolatli tutishi mumkin lekin sizni albatta aldab qo'yadi siz o'zingizning shubhalaringiz bilan uni yolg'onga turtib qo'ydingiz shuning uchun hech qachon shubha qilmang atrofingizdagi insonlarga ishonishga harakat qiling o'zingizning biznesingizni ochayotib o'zining ishini eng yaxshi mutaxassislari bilan ishlashga harakat qiling men o'zimning kompaniyamni ochganimda muvofiq bo'lgan reklama berdim eng zo'rlarini ishga olaman rostdan ham aynan eng zo'rlari yig'ildi shuning uchun faqat eng zo'r kadrlarni tanlashni va o'z ishining eng zo'r mutaxassislari bilan ishlashni reja qiling ko'pchilik foydali takliflar tushganida shubhalanadi ular pullari qaytib kelmasligidan qo'rqadi boylik bu sizdagi bor narsa emas boylik har doim ishlashi va siz uchun ko'payishi kerak yo'qsa sizda uni butunlay yo'qotib qo'yish xavfi bor shubha haqida masal bir kambag'al shahar aholisining eshigini